Bugun qurilish va injiniring bozori haqida gapirganda ko'pchilik hanuzgacha bitta narsani tushunmaydi. Bozor tubdan o'zgardi. Endi eski holatga qaytmaydi. Biz ko'p yillar davomida qurilishni faqat beton, texnika, ishchilar sifatida ko'rdik. Ammo hozir qurilish bu hujjatlar, model, tizim va boshqariladigan qarorlar majmuasidir. Bugun loyiha bu faol, hujjatlar esa moliyaviy va huquqiy himoya vositasidir. Agar siz hali ham eski yondashuv bilan ishlayotgan bo'lsangiz, siz shunchaki tanlovdan tashqaridasiz. Bugun O'zbekistonga kirib kelayotgan loyihalarning katta qismi xalqaro fondlar bilan bog'liq. Ular bilan birga boshqa madaniyat, boshqa talablar, boshqa standartlar kirib kelmoqda. Endi loyiha faqat smeta emas, faqat chizma emas, faqat ekspertiza emas. Endi loyiha boshqariladigan tizimdir. Bu tizim ichida ekologiya, ijtimoiy ta'sir va moliyaviy barqarorlik bir butun mexanizmga aylanadi. Mahalliy yondashuv ko'p joylarda hanuz hukmron. Ammo xalqaro loyiha uchun bu ibora to'siqdir. Hujjatlarni faqat ekspertiza uchun tayyorlash yetarli emas. Xalqaro loyiha jarayon sifatini natijadan ustun qo'yadi. So'nggi yillarda infratuzilma loyihalari miqyosi keskin oshdi. Suv, elektr, ijtimoiy obyektlar, bularning barchasi xalqaro moliyalashtirilmoqda. Bu shuni anglatadi. Bozor endi mahalliy emas. Bugun buyurtmachilar shaffoflik kutadi. Xavflarni oldindan ko'rishni xohlaydi. Hujjatlar tenderga va auditga tayyor bo'lishi kerak. Kim bu tizimda ishlay oladi? Yangi tipdagi kompaniyalar paydo bo'lmoqda. Ulardan biri Qurilish moliya servis. 2007-yildan buyon Farg'onadan butun mamlakat bo'ylab 25 nafar mutaxassis, 8 nafar yetakchi muhandis. Ularning ishlari bu loyiha tizimlari. Bugun xalqaro moliyalashtiriladigan loyihalarda bitta muhim haqiqat bor. Hujjat bu faqat rasm emas. Hujjat bu javobgarlik. Jahon banki, Osiyo banki, IDA, SDC kabi tashkilotlar uchun loyiha bu moliyaviy, ijtimoiy va ekologik majburiyatlar majmuasidir. Shuning uchun hujjatlar butun loyiha hayot aylanishini boshqarish uchun ishlatiladi. Xalqaro fondlar oddiy loyiha hujjatlarini qabul qilmaydi. Chunki ular xavflarni oldindan ko'rishni, ijtimoiy va ekologik ta'sirni hisoblashni talab qiladi. Oddiy chizma bu savollarga javob bermaydi. Qurilish moliya servis tajribasi suv ta'minoti loyihalarida yaqqol ko'rinadi. 600 kilometr quvur, 150 mingdan ortiq aholi. Buyurtmachilar Kanada va Shveysariya tashkilotlari. Bu loyihada Qurilish moliya servis bosh loyiha tashkiloti sifatida ishlagan. Bu yerda maqsad suv olib kelish emas edi. Maqsad tizimni barqaror qilish edi. Jizzax viloyatidagi elektr ta'minoti loyihasi bunga yana bir misol. Bu loyiha to'liq xalqaro talablar asosida olib borildi. Bu allaqachon xalqaro loyiha madaniyati edi. Akis loyihalarida esa gap faqat rekonstruksiya haqida emas edi. Bu institutsional rivojlanish edi. Qurilish moliya servis hujjatni loyiha boshqaruvining asosi deb ko'radi. Ular buyurtmachi bilan bir tizimda ishlaydi. Loyiha boshidan ekspluatatsiyagacha bitta zanjir sifatida ko'riladi. Qurilish bu kelajak jamiyatini qurishdir. Xalqaro loyihalar mas'uliyat bilan qurishni talab qiladi. 25 nafar mutaxassis, bitta umumiy qadriyat, mas'uliyat. Davlat organlari va yirik tashkilotlar qurilish moliya servisi bilan qayta ishlaydi. Bugun savol oddiy. Siz eski tizimda qolasizmi yoki yangi bozorga moslashasizmi? Qurilish endi faqat beton emas. Bu boshqaruv, bu tizim, bu kelajak. E'tiboringiz uchun rahmat.